Quritsin chirov. Gayguyimiz kallada tarov. Oldinda tuman yoki yomg'ir, o'tib olamiz perizdan tezroq. Tashnalikdan yo o'zimiz qolib, aylanamiz birgada o'tirib. Ketmasa bo'ldi quyosh porlab, dam olamiz kechgacha uxlab. Salom alaykum, всем вам добрый вечер, пацаны. Настрой lar qalay, ishlanishda? Ko'chalarni гулять qilishga желание qalay? Hammasi yaxmali yoki galla?